Lose yourself. Lose yourself in this love. Deep in the forest, under the fog, armies surround us, waiting for dark. Wearing the riot, masks like a shield. I know they're coming, I know they're here. Oh, that night, oh, it's bright. Sleep for today, but tomorrow we fight. Oh, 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 tomorrow we fight. Oh, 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 tomorrow we fight. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. Ah, you're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm going up from here, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 I keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 I keep on hoping we'll be cake by the ocean. Mähirli sözüň Yüreğimde çykmaz ýatdan gara gözleriň Söýgimiz biziň Taryhlara altyn harpda galsyn söýgüli Bir haýyş bar sana menden Derdim artık agyr çenden Jigerdi canım Koyma armanım Yanýa kalbim ody senden Ýagdaý sorulma köýenden Köýdürme ýarym Dünýede barym Bir haýyş bar sana menden Derdim artık agyr çenden Jigerdi canım Köýdürme ýarym Ýanýar kalbim ody senden Ýagdaý sorulma köýenden Köýdürme ýarym Dünýede barym Cellat bakışı Bir el yetmez maralım sen men aşık awçy Ol gyýmy gaşy Bir kakana allyň huşy söýen bu başy Ezizim mähirli sözüň Yüreğimde çykmaz ýatdan gara gözleriň Söýgimiz biziň Taryhlara altyn harp .com Söygülü portal. Gereğim olun sen huşumda, meleğim olun sen düşümde. Bize durmuşum, sen göğün hoşum, otursana men karşımda. Yüreğim urgusy diňle sana, Sen bagt olurdun dünyeme. Garasa gözleň, sözlese sözleň, Söygini goşar söýene. Enişim sen dinlemeliktin, Näzin artyr gülüm näziktin. Özge seretmen söydüm yürüktün yar. Seni de yılgır kara gözümden kanayın. Yerde sive kızgın mehre döneyim. Dileğim sevime can yarım, Bolary bilim adam yarım. Men senden bagtym tapdyrmyş tagtym söýerim. Seni de ýylgyr gara gözüňden ganaýyn. Ýerde söýme gyzgyn mähre döneýin. Dileğim söýme can yarım, Bolary bilim adam yarım. Men senden bagtym tapdyrmyş tagtym söýerim. Bir bakanda gara gözleriň Yaraladı söýen ýüregim. Seredeý sen maňa, seredýän men saňa. Gözleň ömrüme bezedim. Durmuşuma sen gözlün gerek, Mehre dolu barca seret. Güneşim ayım sen söygüme payım sen. Sen adın tutar ursa yürek. Enişim sen dinlemeliktin, Näzin artyr gülüm näziktin. Özge seretmen söydüm yürüktün yar. Seni de ýylgyr gara gözüňden ganaýyn. Ýerde söýme gyzgyn mähre döneýin. Dileğim söýme can yarım, Bolary bilim adam yarım. Men senden bagtym tapdymyş tagtym söýerim. Seni de ýylgyr gara gözüňden ganaýyn. Ýerde söýme gyzgyn mähre döneýin. Dileğim söýme can yarım, Bolary bilim adam yarım. Men senden bagtym tapdymyş tagtym söýerim. Seni de ýylgyr gara gözleňden ganaýyn. Eredeý söýgi gyzgyn mähre döneýin. Dileğim söýme can yarım, Bolaly bilim adam ýarym. Men senden bagtym Tapdymyş tagtym. Enişim. Evet, gelin soyakın. Assalomu alaykum ota. Man duo beryapti otam. Duo bering. Düştün aşkın ummanına, yetebilmem kenarına. Mukam edip zamanıma, seni seyen ayızbim. Nazik şimal seyledinle, şahaları oynadın da, Yunan varan yayradın da, seni duyan ayızbim. Sen ziyadan şeyle sadan, sevdim bağdan ayırdım. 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 Ichkariga kirgizsangiz ham bo'ladi, farq bo'lmaydi. Barib o'tiring. O'tiring. To'ylar ham qutli bo'lsin, yoshlar qo'sha qarisin, baxtli, saodatli bo'lsin. Serfarzand, serdavlat bo'lsin. Alloh taolo shu yoshlarimizga nasib qilsa ko'zlarini quvontiradigan, aqlli, hushli farzandlar ato qilsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Nasib qilsa Turkmanistonning eng yaxshi bir oilalaridan biri bo'lsin. El ko'rib o'rnak oladigan oilalardan biri bo'lsin. Alloh taolodan nimaki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlarga yetish Alloh taolo nasib ro'zaylagan bo'lsin. Rabbana innana amanna faghfir lana zunubana va qina azabannar. Yaxshimizlar, salom. Hammalaringiz jannat baraka yaxshimizlar. Kechqurun bordimi? Albatta. Albatta bor. Yaqinroq qol. Qo'rqma. Kuldi bering. Sigaralar olib qo'ying. Qayting, qayting, qayting. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taolo yurtlarimizni tinch va obod qilsin. El yurtlarga kelayotgan har xil ofat va kulfatlardan, har xil balo-qazolardan, har xil kasalliklardan o'zi asrasin. Mana bugun to'yi bo'layotgan yoshlarimiz ham xushqa qarisin, baxtli, saodatli bo'lsin. Serfarzand, serdavlat bo'lsin. Alloh mana shu yoshlarimizga nasib bo'lsa, ko'zlarini quvontiradigan aqlli, xushli, chiroyli farzandlar ato qilsin. Alloh taolodan dilida, qalbida nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlarga yetish Alloh taolo o'zi nasib ro'z aylagan bo'lsin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rohim. Yoshlarga qani nima niyatingiz bor? Muzika qo'yacağım. Ayting, ayting. Bular bilan ko'p qo'shib bersin-da, Alloh qizi ko'p bo'lsin. Nasib bo'lsa. Yilga shu to'y berib yursin-da. Sho'rpani suzayapsiz. Ben qorin to'ydirmay. Kamerasini ham qorin to'ydiray. Keyin ushlab turinglar. Nasib bo'lsa to'ylarda ham islomni o'tkaziladi-da. Beshik to'ylarida shu o'tirib nasib bo'lsa. Alloh bundan ayrilmasin. Narsat gapirman deyapsan. Yo'q, iloji shu. Viski piski deb beramiz, shu. Narsat? Nima deymişlar ama to'ylarga ulashib jotsın dey. Yaxshi kunlarda xonadonlar to'yib kuydirek. Şu alınanın saçlarının bereketsin, arttırsın. Tapkanların toyu gitsin. Anladın. Evet. Yiyip alay bu zaten. Can karnım aç, karnım aç dedi. Qor bizni qo'ymayacak. Uyup kaldı. Uyudum 5'e geldim direkt. Uyalma, uyalma. Farklı he. İyi onu kız gibi tuttu. Tam Portekiz. Qizig'i bo'lsin lan. Ay Nima bitti ya? Anladık işte. Anladık, can sağlık olsun, benim cidden olsun. Aşnayı bağlı olsun, hoş kamına hoşa karısın, aşnayı jamasının şunday olsun. Nafsi bugün to'yda individuallar şu vaqtda 5 turda o'tiradi aşna. Hamisha mutlu bo'lsak, biz ham quvonib yuraylik. Evet, ne var mı? Elhamdülillahi'llezî at'amena ve sâ'aka ce'alena minel muslimin. Alloh mana shu xonadonga, mana shu yerda duoda qo'l ko'tarib turganlarni ham xonadonlarga fayz barakot bersin. Alloh shu safarda yurganlar safarlarini bexatar qilib, barchalarni ishlari o'ngidan kelsin. Mana shu to'yi bo'layotgan yoshlarimiz ham qo'sha qarib, baxtli, saodatli bo'lsin. Borgan joyidan baxt topsin, baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa to'ylari to'yga ulashib ketib yursin. Robbana innana amanna faghfir lana zunubana va qina azabannar. O'zi. Hamma keldi, hamma keldi. Hamma keldi, hamma qayerda o'zi? Hamma keldi deb hammani ushlab olmayman, hamma qarab turibman qayerda. Amma, amma, nima u narsa, nima u? O'rga tiqilib qolmang deydi. Amma Amma cevap cevap Hani ammalar? Ha baraka ammalar. Amma var. Ha ammalar hammalar var da. Sağ sağ. Ben sen su içme değil mi? Ben kıyardım aldılar uyutvalayı da kıyılmaya az verdi pul. Bundayga tutun bunu ya mana bundayga tutun. Bakın hatta tutar uyum olar hazır. Sen pasrak tutsang, tamam, normal, zakon. Pastroq. Men ham quralim chiqsin deb qurab ko'p qildim. O'tgan hafta men Tamam, tamam. Kuyovimiz. Kuyovimiz Men uni sanamayman, ko'rdingmi? Men uni Bitta bo'lsin. Sen qarash. Benim seni bastırmam. Amma kelavering, amma. Yok yok yok. Bak çatıktan. Qizil jip cho'qmaydi, qizil jip. Orqasidan keyin, orqasidan ikkovini biriktirasiz. So'ramsiz? Kelinnikini sug'urib olasiz, kuyovdan qolsin jip. Birinchi kelindanmi? Kuyovdanmi? Kuyovdan olib kelin. Ayna olamiz. Kuyovdan olasiz bu yakında. Ayna. Mana aynamiz. Uzatingizlar. Mana endi Kelinimiz ishirayik, qizimiz ishirayik. Ayna birazcık suya bağlı işine bu bilip tuttu. Ayna sıkıp keter ayna. Sıkıp ketmedi mi? Ayna sıkıp keter. Yok yok. Kuyovga bir aynani tutun, ishlaydigan aynalar sinib ketadi, sinib. O kızı kızımız hüşme. Ay tamam. Mayli kuyovmuş. Mayli degan zot yo'q. Ondan so'ng mayli demaydi. Ya o'tdi. Qo'l berasizmi? Qiz uchiradi desa qo'l berasizmi? O'zi saqlamiz. Qiz Amin. Hop. Anahtar bo'lsin, yo'li ochiq bo'lsin, yuzi joriq bo'lsin, rizqisi butun bo'lsin. Nasib bo'lsa ulu yilning oldida Alloh jonim shularga bag'it, rizqi, umr, farzand, xayrli, barakatli qilib bersin Parvardigor egam. Elimizning eng bir yaxshi kelin kuyov bo'lsin, nasib bo'lsa ota-onalarning oldiga borib ham nasib bo'lsa bolali chaqali bo'nib o'sib bormoq nasib aylasin. Allohim elimizga tinchlik bersin, xayr, baraka bersin, sabr bersin, tinchlik bersin. Hamisha to'yimiz to'yga ulashib, omon eson hammamiz to'yga ulashib yuraylik. Parvardigor egam kimning nima niyati bo'lsa niyatiga yetkazsin. Hammaning go'zal duosi uchun da bir. Ay yaşa. Yaşa. Vallahi. Ay, qaytadan Ay, qani bir manglaydan o'pgani, qani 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 qani. Azam, Azam, ket dashga, dashga qara, dashga, telefon qolib ketdi dashga. Azam. Chiqsin, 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 buning gunosi yo'q. Chiqsin, gunoga ketadi. Azamat multik bo'lyapti, kim bilan? Multik boshlandi, kelinglar. Hey, Türkiye krizinde yaptı hazır oğlum. Türkiye krizinde. Aç bir. Aç canım. Açınız, açınız. Ben ben endi ochsam, bu tez men berib uzatdim sizga. Ha, qarang, burada bir kishi tursin da, bir kishi tursin da. Hayda, bir kishi tursin da. Kelaveringiz, kelaveringiz. Eshit ochsin. Bir kishi tursin. Aynan öyle. Bir kishi, 10 TL'dan chip chip chiqsa. Hozir biriktirib ketsangiz, ko'p bo'lib ketdi. Türkiye krizisida. Bir kishi tursin da. Kelingiz, kelaveringiz. Bir kishi tursin da. Shahmas turadi. Ha, bir kishi tursin hozir. Aha. Bir kishi tursin. Qash Endi oching. Bir kishi tursin. Hay yasha. Aferin. Hay, ularning eshigi ochildi. Hayda. Ha? Uni ochmayman, tursin. Ha? Yapma. Oynadan şey mi da? Yeniklere çıkarın, açıl abi. Şahın. Görüştü mü kimler de yani. Yeni kaç lira? Bir qalpaq. Kırışkınla içti göşe. İşte üç kimler, kimlerden böyle hep için bolsa. Endi bir eshik jobiladi, ikki eshik qiladi. Biraz sorun çıktı. İşkin biraz sorun çıktı. Boş açlar, boşadım. Satın aldık mı? Hala hala. Ha satılmamış. Bunda bir çıktı tek. Bunda çıktı. Taşta doğru yüz yarası. Bunlar kimniki? Ha? O'zi kengashlar Yıllaşması Benim Ложка var mı ложка? İşte canamayız bari bu patika. Gittin mi? Çıkıp konuyor mu? İşte var bizim. Maske kimniki Dastan? Bak böyle de çekim kıldırmayız. Başla tabii. Tamam bir şey park. Güzel. Şu ortam Sretlerden oylansın. Tamam. İkinci başını bilancını açıp oylansın. Tamam. Yo'q, bizda o'zimizda mashina bor, ikki mashina. Senin paşa qara. Qaysi qara? Bor, bor, bor. Yana bir qora bor. Yana ikkovi mashina. Tamam. Ava. Öyle olmuyor. Sen gaday qilding sen meni. Sen gaday Dua bering. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo yurtlarimizni tinch va obod qilsin. El yurtlarga kelayotgan har xil ofat va kulfatlardan, balo-qazordan Alloh asrasin. Mana shu to'yi bo'layotgan yoshlarimiz ham qo'sha qarsin, baxtli, saodatli bo'lsin. Mana shu Nargiz qizimiz ham borgan joyidan baxt topsin, baxtli, saodatli bo'lsin, serfarzand bo'lsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Mana shu yerda duoda qo'l ko'tarib turganlarda ham Alloh taolodan dilida, qalbida nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetish Alloh taolo o'zi nasib ro'z aylagan bo'lsin. Robbana innana amanna faghfir lana zunubana va qina azabannar. Bir minut. Tamam. Valizler var ekan. Tamam. Tamam. Xudoylar kim? Yana bir marta. Tog'asi, babasi kim bor? Dua beramiz o'zlarimizga. Tog'asi bor. Bir lat bir dua berib, jibaring qani. Eshikni och. Eshikni och. Akasini bilasiz. Su abi. Yaxshi maç mı yaptınız? Ha? Xudoylar mashina var, açık da kengizlar. Xudoylar kengizlar, mashina açık. Açık açık, kengizlar, açık. Şu yerda mashina var. Mashina açık, kerak var mı? Mashina. Dünyabelli.com Sevgili portal. Saylanım sensin, yalnız ter güllerden. Sayranım sensin, ayrıdır dillerden. Yoktur özüm yali, gel bir daysin dünyamı canım. Sen benim mehribanım, aklım sen gitsem serden. Uruyum sen yüreğimden, men hatta sen melhemsin. Gel keşfin bir görsem, aşk meyin ellerinden. Tadırsın beyhuş olsam, gecelem gündüzüm sen. Nereden bilsen, bana dine sen gerek. Sensiz durmuş bir dere, eresin buldum yere. Bana sensin gerek, dene dene sen gerek. Sensiz bari gidere, eresin buldum yere. Bana dine sen gerek. Sen kanat bul, uçtum mav asmana. Sen baktın bul, ömrüm bağra basmana. Yoktur özüm yali, gel bir daysin dünyamı canım. Sen benim mehribanım, aklım sen gitsem serden. Uruyum sen yüreğimden, men hatta sen melhemsin. Gel keşfin bir görsem, aşk meyin ellerinden. Tadırsın beyhuş olsam, gecelem gündüzüm sen. Nereden bilsen, bana dine sen gerek. Sensiz durmuş bir dere, eresin buldum yere. Şeyge yakın. Kelin bu yoqda mana hali. Shundan turaversin. Tamam tamam. Dışarı. Aynen aynen aynen. Amma darrovgina bir o'zimizlar aytgan qiladi qizlarim. qilmaymiz, shunday kirib ketamiz. Keling Ro'za. To'ylar qutlug' bo'lsin. Kelin, xush keldingiz. Xuddi nima qildinglar endi cho'qdi. Ama çocuğu da. Aylanib qaytinglar. Herkes bo'ldi mi? Kayri uzoqroq gitmayapti. Kumon uzoqroq. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Buna isteyeceğim de. Tamam. Kengizlar. Kengizlar. Sanadan kengizlar. Sizlar kelinni o'zlaring kirgizib kelasizlar. Kengizlar. Tabii canım ya. Mayli, mayli. Mayli, mayli. Hamsiyasiga salom bergan olmay qoldim. To'xtab turinglar endi, to'xtab turinglar. Ey yasha. Men istaveraymi, og'riq. Ko'rinmay qoldi. Tamam. Shunday bo'lsin. Tamam, tamam, tamam. Orqada ko'chish kerak. Ramon olma ko'rkaja. Oğlum. Bana Roza, Rozak'ın ülünü yap para. Deyip çapanın orası can. Gördün mü Rozak'ın ile? Kelini yap. Ha, bu kızını bitti. Жаулыгына жүрсүн, кыйрактар. Анан бери. Kecha mendami? Chopan ostida ko'rinib boqtirdi. Boqtirdi. Buvaklar qani? Mayli, oğlum, mayli, so'rab o'tirmaysiz. Shunday Ya katta katta beri tortib, tishlab tortib o'zim olib beramiz. Nanam beri bir qo'li. Nima bo'ldi? Öğlenmegen bachalar olsa jibaringiz qo'y. O'zing jim yotmadan jo'nat degan. Ağza kamera açın. Kishi darding do'sti bo'ldi sening ham. Kim ham beradi? Açıklamam da bitti be. Amin. Amin. Onlar indi. Qudag'aylarga qo'ysin dedim ularga. Ha, jimat desa bir bachalarga. Ramon qarang, Ramon. Roza. Bismillah. Şey, tavuk kısım böyle tepesi. Yaşa, yaşa. Şöyle açıp vallahi yok koyasın. Keyin tashlasiz, ro'molni chechasiz. Bilmem, bilmem chechib qo'ygan. Qo'ng'izlarni qilib qo'yadi. Aynen chapanni ham avaylab hushriga qilib, bundan qo'yib qo'ysa, hushrilab, kamera hushriga ko'rinsin. Oysa bilinme. Evet. Bo'ldimi? Hazır. Hazır, hazır, hazır. Istamaz abi. Oqsoqol, men kiraylar, to'g'rilaylar shu orqada turadi. To'g'rilab bu Kasa qoldi, shundan da ol. Yo'q, qaynab turibdi ovqat. Yeguncha yoqib ich. Ay murta. Shunday qizlar bunlarda ey, bugün aytdim ikkovga. Ey Nurikjonim bor-da, u mening ongini olib ketayin deb. Bir chaponni kiydirib jon qarasizmi kim? Nurikjonim nomingdan. Ha, men aroq ichmasam gaplab bilmayman. Yoshlar baxtli bo'lsin deb qo'yam bo'pti. Fursatda deyapsizmi aka? Yo'q. Ha, kasani sol, Sizga tutaka, sizga Boychilar aytsa. Mol. Nima qilyapti? To'yda xizmat qilyapmiz. Yoshlar baxtli bo'lsin, toatli bo'lsin. O'g'li qizi qilsin, ko'p bo'lsin. Bir tilchika o'g'li, bir tilchika qizi bo'lsin. O atini adashtirib sanab yotsin. Mening qashiramga kel, mana yerga kel. Sen eshitdinglarmi qizlar? Bular shu aytdilar sen. Amma, bir kelasizmi? Kel. Çaylar var mı? Öyle, analardan bir açtırıp жаңа қылар едік та, енді біз енді ұзақ қалдық көшелерден açıp qo'yib berganda naqar var edik. Belentlarni nem açtırıp nima qilsa? Kichkina stakan cho'qmakan. Bor, bor, bor. Akmisa mına uzatib beradi, ova. Bering, ova. Qo'yingsiz. Aylantirib jo'nattirib berasiz. Mana mına yerda bizga xizmatkorlar. Qizi ko'p bo'lsin, nasib qilsa, baxtli kelin, baxtli kuyov bo'lsin. Nima deyman, shu yerda o'tirganlardan ham hammasining joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, rizqi bitim bo'lsin, martabasi baland bo'lsin. Oy jirib omon uy-uylariga borib nasib qilsin. Nasib qilsa, ishxonadanga kelsak hamisha to'y deb kelaylik. Endigi yil nasib qilsa, nevara qo'llig'izga kelib o'tirmak nasib qilsin. Alloh jonim sog'lik, esanlik berib, mana shu kunga yetkazsin. Qizlarga tayinlayman, bor qizlar oldi. Hali biz ketyapmiz. Hola. Española. Hey. Yana sevgi, yana muhabbat, yana yangi qo'shiqlarga aylanar hasrat, yana tonglar, yorishar onlar, yana yangi orzularga keladi navbat. Ko'ngil uxlab qolmasa bas, dil alamga to'lmasa bas, sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas, tursa-da bas, bir-biriga qilma yaras, yor ishqida har bir nafas, sevgi bilan yurak urib tursa-da bas, tursa-da bas. Mayda mayda yog'sa yomg'ir, ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir, siz xavotir olmang hech vaqt, buni derlar sevgi muhabbat, sochlarga qo'ndirgan ham, yondirib goh kuydirgan ham, hammasiga ko'ndirgan ham, asli o'sha sevgi muhabbat. to'lmasa bas, dil alamga to'lmasa bas, sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas, tursa-da bas, bir-biriga qilma yaras, yor ishqida har bir nafas, sevgi bilan yurak urib tursa-da bas, tursa-da bas. Mayda mayda yog'sa yomg'ir, ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir, siz xavotir olmang hech vaqt, buni derlar sevgi muhabbat, sochlarga qo'ndirgan ham, yondirib yoq kuydirgan ham, hammasiga ko'ndirgan ham, asli o'sha sevgi muhabbat. Sen niye duyuyorsun? Niye duyuyorsun? Mayda mayda yog'sa yomg'ir, ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir, siz xavotir olmang hech vaqt, buni derlar sevgi muhabbat, sochlarga qo'ndirgan ham, yondirib yoq kuydirgan ham, asli o'sha sevgi muhabbat. Yetishmay qoldingiz. Yaqin o'ynab qolmasdan. He, kim? Kallani jig'dim bu yoqqa. Yo'q, kalla. Evet, güzel. Shuncha odam aytib beraysanmi endi? Ikki gene knopka boschi. Mana ular. Ikki ko'sindan knopka. Tamam. Nima? Ismi? Eshitib shu. Ova. 1 2 3. Aylanma, aylanma, aylanma. Senin jo'g'ing bo'lsin da sening ham. Bo'lmadi. Yaradi, ha. Ha, kechga o'ynaymiz hali. Endi bu yerdan Ishq nolasi uyg'ondi qalbimda, olovdek yonib turar yuragimda. Xayolimda o'zing borsan yagonam. Ishq umidvor etar meni visolingdan, sog'inchga to'lib qoldi ko'zlarim ham. Bir seni o'ylarman azizam. Ishq bunchalar shirin va azobli, kecha-yu kun o'zing bor o'ylarimda, faqat sening isming bor kuylarimda. Ishq tunlari oydek porlar osmonimda, har lahza bo'lsang derman sen yonimda. Buni sen bilmassan azizam. Yuragimda yonar ishq, devonalar etar ishq, oshiqlarni bu yo'lda majnun etib ketar ishq. Davo izlab dardimga, intilarman vaslingga, ikkimizni sevgilim birga baxtli etar ishq. Ishq bag'rimga joyladi olovni, uchratdi menga sendayin dildorni. Ko'zlarim izlaydi go'zal bahorni. Ishq so'zin takror aytar bo'ldi zabonim, o'zingdirsan mening jonu janonim. Yonimga kel endi azizam. Yuragimda yonar ishq, devonalar etar ishq, oshiqlarni bu yo'lda majnun etib ketar ishq. Davo izlab dardimga, intilarman vaslingga, ikkimizni sevgilim birga baxtli etar ishq. Yuragimda yonar ishq, devonalar etar ishq, oshiqlarni bu yo'lda majnun etib ketar ishq. Davo izlab dardimga, intilarman vaslingga, ikkimizni sevgilim birga baxtli etar ishq. mehmonlar, hammalaringizdan katta iltimos, o'z joylaringizni egallab olingizlar. Davramizda faqat kuyov to'ramiz bilan kelinimizning do'stlari, dugonalari qolsinlar. Boshqalaringizdan iltimos, o'rtaga kirib ketmangizlar telefon ko'tarib. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Bugungi to'yimizga qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaklaringiz bilan san'atkorlarimizning ajoyib yor-yor sadosi ostida kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Odamlar, odamlar, eshitmadim demanglar. Ikki sevishgan qalbiga to'yib bugun yor yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar. Yeb-ichib o'ynab kuling birga bo'ling yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi. Duo qilar dadasiga kelin kelar yor yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosiya. Duo bering bobosiga, kelin kelar yor yor. Yor yor, yor yor. Ikki sevishgan qalbiga to'yib bugun yor yor. Yor yor, yor yor. Ikki sevishgan qalbiga to'yib bugun yor yor. Osmondagi yulduzday, qoshu qaro qunduzday, dili oydin yulduzday, kelin keldi yor yor. Kuyov to'ra bilsangiz, beklar beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelin kuyovlar davramizga. Aziz do'stlar, mana shu tarafdagilar orqaga suyishingizlar iltimos. Kelin kuyovlarimiz hammaga ko'rinib tursin. Iltimos sizlardan. Hurmatli mehmonlar, albatta to'yimizni an'anamizga ko'ra kelin salom bilan boshlaymiz. Tog'ni toshni gul qilgan, ikki gulni gul qilgan, kelin salom qiladi, ibo bilan eginadi. Qabul aylang parvardigorimga salom yor yor. Qabul aylang parvardigorimga salom yor yor. Qarsaklar bo'lsin. Yo'lida Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Hamda kelinimiz sizdan bitta katta iltimos, mana shu bugun o'zingizning kelinlik libosingiz yarashib turgan Nargizaxon sizni dunyoga keltirib, vaqti boyoga yetkazgan onajoningiz Dilbarxon uchun bitta ajoyib ta'zim bajo keltiring. Yashang, baxtli bo'ling, qo'sha qarang. Dilbarjon, rahmat dugonam, mana shunday qizni vaqti boyoga yetkazganingiz uchun hamda sizga ham to'ylar muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Aziz do'stlar, bitta qarsanglar bo'lsin. Kelinimiz sog' va salomat muborak bo'lsin. Endi sizlardan katta-katta iltimos, mehmonlarimiz. Juda ham katta iltimos. Bir o'rtani keng olaylik. O'tirib olingizlar. Davramizga kelin kuyovlarimizni o'rtaga valsga taklif etamiz aziz do'stlar. Albatta o'rtani kengaytirib tursangizlar hammalaringizdan iltimosimiz shu. San'atkorlar, qarang, kelin kuyovlarimiz uchun bir ajoyib sozlar bo'lsin. Marhamat kelin kuyovlar. Valsga taklif etamiz sizlarni. I praise Allah for sending me you, my love. You found your moments here with me, and I'm here with you. Now let me let you know you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. Deep in my heart, I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all you do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. And now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. Deep in my heart. Barakallah. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar qizlarimiz. Kelin kuyovlar baxtli bo'ling deya sizlarni o'zlaringizning joylaringizga kuzatib qo'yamiz. Salomdan boshlanur Qur'on hadisi, salomdan boshlanur odob ko'zgusi. Salomdir insonni inson etuvchi. Assalom azizlarga yana assalom. Assalomu alaykum. Bugun Eshbayevlar hamda Boltoyevlar oilasini hurmatlab, izzatlab, qadam ranjida ayamasdan tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Azizlar, mana ko'rib turganimizday bugun ikkala xonadonda, ikkala oilada ham katta to'y, katta tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Ro'zimurat ukamiz bilan Nargizaxon kelinimiz. Kelin-kuyovlar, fursatdan foydalanib sizlarni bugungi bo'layotgan baxt nikoh to'ylaringiz bilan san'atkorlar nomidan, to'yimizda qatnashayotgan mehmon va mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmayotgan Turkmanistondagi barcha qavm qarindoshlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Mustaqil hayotlaringizda Alloh madadkor bo'lsin. Lalabingizdan kulgu, gulgul yuzingizdan tabassum sirayam arimasin deymiz. Shunday ekan, aziz do'stlar, bugungi ikkala yosh Ro'zimurat bilan Nargizaxonning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni ham mezboni Kuyovto'raning Bayram akasini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etsak. Bayram aka, qani marhamat qilib kelib yoshlarimizning bugungi baxt to'ylarini ochib bersangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Ishbayevlar oilasida katta to'y, katta tantana. Uning sababkorlari jiyani Ro'zimurat bilan kelinimiz Nargizaxonning baxt to'yi ekan. Men ularga baxt tilab qolaman. Umrlar uzoq bo'lsin. Elimizning bir eng kerakli oilalarining biri yetishsin nasib bo'lsa. Nasib bo'lmani nima deymiz, shular topganlari to'ylari ketsin. To'ylar to'ylarga ulashib chatsin. Nasib bo'lsa shu to'yimizda yaxshi o'tkazmakka hammamizga muyassar qilsin. So'zimni oxirida ham shu to'yimizni ochiq deb e'lon qilaman. So'z bergan rahmat. Rahmat Bayram aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Doimo mana shunday to'ylarga bosh aziz do'stlar, bugun 2023-yilning 19 fevral kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida Best Royal düğün salonida bo'layotgan Ro'zimurat bilan Nargizaxonning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz. Hamma kelin-kuyovlarga o'tirishga ruxsat etamiz. Marhamat kelin-kuyovlar, sizlarga o'tirishga ruxsat etamiz. Tashna qalblar zavqqa to'lib, qora ko'zlar cho'g' bugun. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz, shunday go'zal dam bilan qutlaganmiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan. Aziz do'stlar, bugun mana shu ikkala yoshni dunyoga keltirib, vaqti boyoga yetkazgan ota-onalari Gulboy akamiz, Salimaxon yangamiz, Abdurasul jezamiz, Dilbar dugonamiz bugun o'zlarining farzandlariga to'y qilib, mana shu yerda dasturxon yozib barcha qavm va qarindoshlarni chaqirib to'y bermoqdalar ekan. To'y egalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Barchalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz aziz do'stlar. Asta-sekin endi qo'shiqqa navbatni beramiz. Bugun sizlar uchun, elimiz, xalqimiz uchun Istanbul shahri bo'ylab o'zining xushovoz ovozi bilan xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Zafarjon Sharipov hamda Zafar Sharipovning ijodiy guruhi Begamchan, Vepa hamda ajoyib so'z ustasi Ali Mansur bilan birgalikda sizlar uchun xizmat qilamiz. Yangrasa qo'shiqlar, o'ynasa do'stlar, sevgidan uf urgan yuraklar jo'shar. Oh, qanday chiroyli, Oh qanday go'zal, kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar deya asta sekin Zafarjon sizga navbatni yo'llaymiz. Marhamat. Rahmat, rahmat, rahmat opamiz. Assalomu alaykum aziz dostlarımız, hoş geldiniz bugünkü güzel düğün günümüze. Gerçekten biz de çok mutluyuz. Bugün böyle güzel düğünde hizmet veriyoruz, çok mutluyuz. Gerçekten dostlarım, şimdi toylara başlamadan önce, Aydın Saz'a başlamadan önce şöyle bir teklif var. Bugünkü toyumuzun en esas sebepkarları, en esas. Onlar bizim annelerimiz ve babalarımız. Onlar olmasaydı bence bugün de böyle düğünde olmazdık, değil mi? Tabii ki de ilk şarkılarımız, ilk koşuklarımız. Şimdi bu arada Türkçe konuşuyorum dostlarım. Aramızda Türk kardeşlerimiz, değerli misafirlerimiz, iş kardeşlerimiz de vardır. Artık Türkçe bilmeyen yok değil mi aramızda? Yoktur inşallah. Şu arka tarafa da ses geliyordur inşallah. Arka tarafta oturmayı ben de çok seviyorum. Arka tarafta kimse görmüyor ya. 50 gram 50 gram alayım. Güzel, güzel. Yakımlı iştaha. İlk şarkımız annelerimiz ve babalarımıza gelsin. Ondan sonra şov koşuklarımızla devam ederiz. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Ko'zlarimga qarab qoling, nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Cümle jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Cümle jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Bemor bo'lsam ming bor bo'lib, ming bor turgan ular. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Açıp duaga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lim açıp duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lingdan qodir Xudo, jon desang jonim fido. Qo'lingdan qodir Xudo, jon desam jonim fido. Yurakda bitta sado, yurakda bitta nido. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Ko'zlarimga qarab qoling, nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Yaşlarımız bahtı olsun. Şimdiki kadehlerimiz gelin damadımıza gelsin. Toylarımız devam etsin. Yeah. Oh. Ko'zing suzilibdi, ko'z munchog'im qo'lingda, ko'z munchog'ing uzilibdi. Uchding boyning tillosiga, 3-4 kunlik yallosiga, hayolilar vafo qilar o'zi suygan shaydosiga. Tillolarga to'ymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'z munchog'im boy qo'ynida o'ynadingmi? Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Eh, negadir shu kunlarda hayollaring suzilibdi. Mendek oshiqlaring qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Shayton bilan dugonasan, endi menga begonasan. Mayli yasha hay havasda, ortidan senga yonasan. Kuyganing kimliging aytar, bo'libsan hayvondan battar. Men ko'p beling kuchmaganda, elingni shamollar siltar. Ko'z munchog'ing qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Eh, negadir shu kunlarda xayollaring buzilibdi. Tillolarga to'ymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'z munchog'im boy qo'ynida o'ynadingmi? Uchding boyning tillosiga, 3-4 kunlik yallosiga, xayolilar vafo qilar o'zi sevgan shaydosiga. Tillolarga to'ymadingmi, meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'z munchog'im boy qo'ynida o'ynadingmi? Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Eh, negadir shu kunlarda hayollaring suzilibdi. Mendek oshiqlaring qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Eh, negadir shu kunlarda hayollaring suzilibdi. Mendek oshiqlaring qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'z munchog'im qo'lingdagi, ko'z munchog'ing uzilibdi. Rahmat bobojon, sog' bo'ling. Iloyo ovozingiz doimo bundan ham baland yangrang yursin deymiz. Boshingizda baxt tegibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring. Qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Shunday baxt topinglarki topgan baxtingiz. Faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib, havas bilan boqsin deymiz. Inson qilib yaratgan Allohimga ming rahmat. Ummatim deb o'n rasuldir Muhammad. 2 yoshga, 2 gulga, 2 dilga oltin baxt. Biz tilaymiz Allohdan mangu bitmas muhabbat. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Başka masa var mı? Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi. Sizlardan uzr, bizning mana bugun Ro'zimarajon bilan Nargizaxon kelinimizning to'ylariga atayin Maron raqs topar tashrif buyurgan. Hozir mana shu qizlarimiz davramizga mana tayyor bo'lib yetib kelmoqdalar. Barchamiz ushbu qizlarimizning ajoyib raqslarini tomosha qilamiz. Ketidan albatta Zafarjonning qo'shiqlari bilan sizlarning raqslaringiz bilan to'yimizni davom ettiramiz. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi sabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi gullar. Muhabbatga bo'lmagan parvo. O'yna, o'yna, ey sohib jamol. Qush bo'lib uch, nur bo'lib o'yna. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Senga tutay Dil uchida bol. Davramizga Ro'zimurodjonning Aysahat opasi tomonidan 5 ta ro'mol eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun priz qo'yilmoqda. Aysahat, albatta sizning ham to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamiz. Qizlarimiz tayyor bo'lsalaringiz, hali marhamat, davramiz sizni kutmoqda. Ajoyib qarsaklar bilan raqqosa qizlarimizni davramizga kutib olaylik. Qarsaklar bo'lsin. Marhamat, davramizda Maral Tans topari. Asta-sekin qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Ey aziz mehmonlar, go'zal chehralar, hayotim gulshani gullasin yana. Keling kechamiz shodlikka to'lib, to tong otguncha bo'lsin tantana deb qo'shiq navbatini Zafarjon Sharipovga yo'llaymiz. Barchalaringizni esa keng davramizga o'yinga taklif etib qolamiz. Qani marhamat. Yaşlarımız mutlu olsun. Çok güzeldi. Toylarımız devam etsin. Devam. Dostlarım, şurada devreye tushmagan dostlarımız var. Devreye tushmagan dostlarımızı chaqirib qolamiz. Devreye tushmagan dostlarımız oynasın. Güzellikten Para, para, para. Uylanmagan do'stlarimiz bor, uylanmagan. Uylanmagan yigitlarimiz, do'stlarimiz bor. Sizlar chekilsin. Şıldır şıldır sular akar mahallemde, kızlar içi çonga yokar, aylanamız hayalda, aylanamız ırgınamız, gaplaşolmay. Aman dedi, olmasa ölemem dedi. Ben sana bulamam dedi, olmasa ölemem dedi. Ben sana bulamam dedi, olmasa ölemem dedi. Ben sana bulamam dedi, olmasa ölemem dedi. Yaşa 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 yaşa. Shunday qarab bittasini tanlab eng go'zalini sehrlar yuragini. Ukam senga gap yo'q, zolotoysan zolotoy, sandan kutamiz shuni qachon endi to'y to'y. Ukam senga gap yo'q, zolotoysan zolotoy, sandan kutamiz shuni qachon endi to'y to'y. Ukam senga gap yo'q, zolotoysan zolotoy, sandan kutamiz shuni qachon endi to'y to'y. Ukam senga gap yo'q, zolotoysan zolotoy, sandan kutamiz shuni qachon endi to'y to'y. Ukam senga gap yo'q, zolotoysan zolotoy, sandan kutamiz shuni qachon endi to'y to'y. Senga gap yo'q, zolotoysan zolotoy, sandan kutamiz shuni qachon endi to'y to'y. Dostlarım, şurada Türkiye'li kardeşlerimiz, iş kardeşlerimiz, dostlarımız var. Beraberce eğlenelim. Onları da çağırıyoruz. Beraberce eğlenelim. Zengin patronlarımız oynasın. Zengin iş kardeşlerimiz oynasın. Erik dalı gevrekti, erik dalı gevrekti. Basmaya gelmez, hadi basmaya gelmez. Vay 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 vay. Elin kızı nazikti, el kızı nazikti. Aman küsmeye gelmez, hadi küsmeye gelmez. Eller diller kaynasın, eller nelerse dersinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller nelerse desinler, o dilleri diyesinler. Abiler arasın abiler. Dostlarımız arasın dostlarımız. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eymeye gelmez, haydi eymeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller diller kaynasın diller, eller nelerse desinler, o dilleri diyesinler. Zengin patronlarımız oynasın, zengin patronlarımız. Paramız çok oynasın, paramız çok. Geldiyse yarim geldi buraya, geldiyse yarim geldi buraya. Başıma neler geldi bayama, ah başıma neler geldi bayama. Şabama da küçük hanım şabama, şabama da küçük hanım şabama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama. Dostlarımız için gelsin, dostlarımız için. Biz kardeşlerimizle beraber eğleniyoruz. İp attım ucu kaldı da karanlığa gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da karanlığa gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın dağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Çok teşekkür ederiz. Şimdi şok koşuklarımızla devam ederiz. Devam. Giderdim bu yolun benim tepesi. Gel hesabını benim kendi gibisi. Aydık bilmezsin, deyip bilmezsin. Aydık bilmezsin, deyip bilmezsin. Ellerimde sağlım, kollarım bağlı. Aydık bilmezsin, seni anlatazlı. Ellerimde sağlım, kollarım bağlı. Lütfen arkadaşlar buraya gelmeyin. Buraya içtikten sonra gelmeyin lütfen. Поехали, gidiyoruz. Hazımca koşullarımızı hak ederiz. Şak çık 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 şak şak. Hazımca koşullarımızdan devam ederiz dostlarım. Sizler için kesin ya. Kiragan gül çağına, meyveye doymadan yanar dağına. Pastik gül kiragan gül çağına, meyveye doymadan yanar dağına. Gün batar vaktinde girip bağına, gün batar vaktinde girip bağına. Bir işesim geldi analarından, bir çıkasım geldi humalarından. Bir işesim geldi analarından, bir çıkasım geldi humalarından. Asıl asıl türe kurtulur. İçesim geldi analarından, bir çıkasım geldi humarlarından. Bir içesim geldi analarından, bir çıkasım geldi humarlarından. Lezginka! Красавцы, красавцы! We're Uçur çılanı kırmadı Bu gecenin yarı geçmezin doğru aç gözleri gel. Durma gel başka nerede taşla indi sen taşla gel başka nerede indi sen sen gölgeden yıldız oynamanı gel. Sen bana yo'q yo'q. Qo'shiqlarimizdan devam etamiz. Dostlarımız oynasın dostlarımız. Aşlarımız, akalarımız oynasın. Oshnalarimiz uchun, oshnalarimizning xohishlari bo'yicha. Şurada akalarimizni xohishi bo'yicha, oshnamizni xohishi bo'yicha. To'ylar muborak bo'lsin. Заказной sharti, заказной. Rahmat san'atkorlar. Endi shu yerda kim oladi, o'rtada qolib ketibdi yigitlar. Hamma chetga chiqsin. Degancha kim oladi, kim oladi shu gilamni? Shu gilamni. Kim oladi, kim oladi shu gilamni? Yigitlar, chap qo'yib qo'ying. Oladigan bormasa o'rtaga kirsin. Aziz do'stlar, to'yimiz davom etadi. Mana davramiz juda ham jo'shib ketdi. Hammalaringizga rahmat. Hozir mana endi to'yimizda yaxshi xizmat qilgan mehmonlar bor. To'y egalari tomonidan atalgan ushbu sovg'alarni topshiramiz. Keyin esa mana shu yerda yana ham Maral tans guruhi tayyorlanib turibdi. Kelinimizning akalari, Nargizaxonning akalari tomonidan atalgan sovg'alar bor. Sizlar ham tayyorlanib turingizlar. Men ismlarini tutgan mehmonlar sinfdoshlari yigitimizning. Kuyovto'raning sinfdoshlari O'ktam, Ravshan, Ulug'bek, Nurik, Bahram, Boboshir, Usan, Xudoyor, Qurbon, Alisher o'rtaga kelasizlar. Qizlarimizdan esa Nasiba, Layla, Gulchehra, Nazira, Dilbar, Gulshad, Sayohat, Fatima, Rushana, Sarida, Aysahat, Iroda. Mana shu xizmat qilgan mehmonlar o'rtaga kelsalaringiz, to'y egalari tomonidan atalgan sovg'alaringizni qabul qilib olsalaringiz. Qani marhamat. Sinfdoshlar O'ktam, Ravshan, Ulug'bek, Nurek, Bahrom, Boboshir, Usan, Xudoyor, Qurbon, Alisher. Akalari, yangalari. O'rik oshnasi Rizga o'rtaga taklif. Hammalaringizning sovg'alaringiz, sarpolaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarda kiyingizlar. Endi aziz do'stlar, mana shu tans guruhimiz sizlarni bir minutga qarashtiraman. Eshon bobomiz kelibdi davramizga. Kelin kuyovlarimizga bir yaxshi duo olib berishimiz kerak. Eshon bobo, keling, marhamat, mikrofonimiz sizga muntazir. Yana davramizda hozir aziz do'stlar, kelinimizning akalari tayyor bo'lsalaringiz. Nargizaxon, kuyov bilan birgalikda sizni o'rtaga bir taklif qilsak, mana shu akalaringiz tomonidan atalgan ajoyib sovg'alarni qabul qilib olsangiz. Chaqqonroq bo'laylik, akalar, sizlar uchun mana qo'shiq qo'yilmoqda. Eshon bobomiz kelganga qadar sovg'alarni topshiramiz. Nargizaxon, keling, o'rtaga. O'rtadagilar chetga chiqinglar. Dog' hech bir yoqam. Sovg'alarni topshiramiz akalar tomonidan. Marhamat. Sovg'a salomlar, to'ylar qutlug' muborak bo'lsin. Go'zal singlim yonida, bugun uydan singlim ketar. Yor yor bilan, yor bilan, yelkasida iffat bilan, hamda nomus or bilan. Oppoq ko'ngil oq qo'shginam, yuzi nurli quyoshginam. Uchmoqdasan orzu tomon, manzil tomon qushginam. Akasiga mehmon ekan, bugun bildim singillar. Yig'lar ekan ketar chog'i, bildirmayin ko'ngillar. Bo'lsin. Rahmat akajonlarim. Boringizga shukr. Bor bo'ling, omon bo'ling degan Eshon bobomiz, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Mana shu yoshlarimizga ham ajoyib duo berib ketsangiz. O'rtadagilar chetga chiqingizlar. Kelin kuyovlarga baxt omad tilaymiz, uzoq umr tilaymiz. Qo'sha qarasin. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taolo yurtlarimizni tinch va obod qilsin. El yurtlarga kelayotgan har xil ofat va kulfatlardan, balo-qazonlardan Alloh taolo asrasin. Mana shu to'y qilayotgan yoshlarimizdan qo'sha qarasin. Baxtli, saodatli bo'lsin. Sen farzand, sen davlat bo'lsin. Alloh taolo mana shu yoshlarimizga nasib qilsa, o'zlarini quvontiradigan aqlli, hushli, chiroyli, sodiq, solihli farzandlar ato qilsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Mana shu yerda duoda qo'l ko'tarib turganlarda ham Alloh taolodan dilida, qalbida nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlarga inshaalloh taolo o'zi nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Mana shu yoshlarimiz nasib bo'lsa Turkmanistonning eng bir yaxshi oilalaridan, el ko'rib o'rnak oladigan oilalardan biri bo'lsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Robbana innana amanna faghfir lana zunubana. Rahmat Eshon bobom, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Iloyo mana shu aytgan mehnatlaringiz hammasi ro'yobga o'tsin deymiz. Sog' bo'ling. Aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Hozir shunda so'zni kutib turganlar chaqqon-chaqqon kelasizlar. Kelinimizning Madina mamlakat ammalari Nasiba momosi keling. Keyin ketidan kuyovto'raning akasi, yangasi, singlisi kelingizlar. Chaqqon-chaqqon bo'lingizlar, iltimos. Raqqosalarimiz qarashib turibdi chunki. Nabiralarim, huzurlar, lablaringizdan kulgi, chehralaringizdan tabassum sira ham qolmasin. Arzimas savolni oilamizdan topshirishga orzu. Madina, mamlakat chaqqonroq kelinglar. Ammalarim. Nargiza, Ro'zmurod, sizlarga bir umr baxt tilayman. Ailemiz adından kichkina bolakamiz var edi, shuni qabul qilamiz. Dünyamızda kerakli ornab ketgan bir insonlar bo'lsin. Ko'rgan bir inson, baxtli bir insonlar, baxtli bir inson. Har bir inson shunday bir oilani tavallud bo'lsin. Nima deymiz? Hammamizga rahmat qilaman. Oyoqlaringizga rahmat. Chechamilla akam baxtli bo'lsin. Kelganingiz uchun rahmat. Akajonim, chechajonim, bir umr tilayman. Demak, yashasiniz. Hammasi go'zallik bo'lsin, nasib qilsa. Baxtli bo'linglar. Hozir mana shu mehmonlarni sovg'alarni topshirib olsin, qarshi qilmasin. San'atkorlar bitta so'z bo'lib tursin. Marhamat, kelinimizning ammalari, momolari tomonidan atalgan sovg'a salomlarni topshiramiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Barakalla, rahmat hammalaringizga. Ukalari, akalari, yangalari sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi hamma mehmonlarimiz o'tirib olsin. Iltimos. O'tiringizlar. Men gap qilib turaveraman endi o'tirmasangizlar. Qani o'tirmaningizlar, iltimos hammalaringizlar. Qani o'tirmaningizlar. Hozir sizlarni to'sga chaqirmayman, baribir. O'tirmasangizlar. Iltimos, o'tiringizlar. Iltimos, hammalaringiz o'tirib olingizlar. Gap meni ko'p gaplatib turmangizlar bu yerda. Aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Mana Maral Tans to'pari davramizda. Hammamiz o'tirib mana shu raqqosalarimizning, raqqoslarimizning raqsiga tomosha qilamiz. Qani ketdik marhamat. To'ylarda o'ynab yuringlar. Endi aziz do'stlar, davramiz juda ham qizib boryapti, lekin vaqtimiz oz. Hozir kuyov to'raning oshchalari, kelinimizning dugonalarini men tabrik so'ziga taklif etmoqchiman. Lekin kuyov to'raning oshchalari deyaptiki, biz stol o'yini o'ynaymiz. Hozir o'yinga vaqtimiz oz yigitlar. Valsdan keyin o'yin qilsak bo'ladimi? Kech qolyapmiz chunki. Kuyovning ammalari tabrik so'ziga tayyorlanib turinglar. Hozir kelinimizning dugonalari, kuyov to'raning oshchalaridan Ali ukamizni taklif qilamiz. Qani, kelingizlar. Jizdamiz O'rozmurat, do'stimiz Nargiz, bir umr baxtli bo'linglar. Eng yomon kunlarda shunday bo'lsin. Og'zingizdan hech kim ayrilmasin. Hamisha shu yuraylik. Og'zi berib yuraylik. Do'stlarimizning ortida bir podarkamiz bor edi. Shuni topshirib ruxsat bersangizlar. Ali marhamat aka. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oshdan baxtli kunlar nasib qilsa, kelajakda to'ylarning davomida ko'plar nasib qilsin, bizga nasib qilsin. Ro'zg'or tashlab Turkmanistonda oshnalarning yonidadir. Gorka! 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 İstanbul'da kullanım yanında Gorka! Gorka! Ey yaşa! Kelin kuyovlar, sizlar uchun mana do'stlaringiz, oshchalaringiz tomonidan atalgan sovg'a salomlarni qabul qiling. Salomlar qutlug' muborak bo'lsin kelin kuyovlarimiz. Ey yashang yigitlar, dollarlarni qatorlashtirib kelgan yigitlar, sog' bo'linglar. Ro'zimuratjon, shu yerda Turkmanistondan bitta telefon kelib turibdi. Boboxon degan akangiz tomonidan. Siz sovg'alarni qabul qila bering, biz esa bu kishining tabriklarini eshitamiz. Ayting. Rahmatlar deb qolamiz mana shu Boboxon akalariga, sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Endi aziz do'stlar, kelin kuyovlarimiz uchun atalgan shirinlik tortini davramizga taklif qilamiz. Arkadaşlar, pastayı getirebiliriz. Hozir pastamiz davramizga kelgunga qadar bizning mana bugun o'zining ajoyib yigitlari bilan elimizga, xalqimizga xizmat qilib kelayotgan Leyla Production Studio mudiri, bizning eng sevimli operator ukalarimizdan Muhitdinjon, keling, oilaviy sovg'alari bor ekan, so'z sizga. Uyaltirasiz yo'q. Nima deymiz, yoshlarga baxt tilaymiz. Bir yildan so'ng emas, istagim bor, 5 to'yga kelakda yoshlar baxtli bo'lsin. Bir mutluluklar diliyorum. Yoshlar baxtli bo'lsin. Rahmat Mehrab. Marhamat kelin kuyovlarimiz uchun Muhitdinjon tomonidan oilaviy sovg'a $500. Qutlug' muborak bo'lsin. Seninle beraber gecemi gündüzden sizler geceden Küss dich, packe deine Hüften, deine Hand und mach dich glücklich. Ja, ja, dieser reißt mich aber ich bin wie kein Indigam, Mama gel dieser Mann sagt sie, ja, ja, ja. So bad, one night. Birov menga so'z ber, birov menga priz ber. Kechirasizlar, hamma narsa navbat navbati bilan. Ammalarini chaqirgan edik. Keling, Nargiza ammasi, Kuyovto'raning ammasi Nazira. Chaqqonroq kelinglar. Rahmat so'z berganingiz uchun. Jiyanlarning atidan arzimas sovg'amiz bor edi, topshirmak uchun ruxsat bering. Tag'am bilan chechama baxt tilayman. Bitta so'z bo'lsin yigitlar, marhamat, keling kuyovlar, sovg'a salomlar. To'ylar muborak bo'lsin. Barakalloh ammalari, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. To'ylaringizda qaytsin deb qolamizda. Shu yerda O'ral oshnasi, Rashid ukasi hamda Kuyovto'raning oshnalariga priz deb ketdi Abdurashid. Prizlarimiz tayyormi? Mahri kelinimiz, Dilfuza singlimiz, Muqaddas singlimiz, Nargiza singlimizga ham prizimiz bor. San'atkorlar bitta soz bo'lsin. Mahri kelin, Muqaddas singlimiz, Dilfuza singlimiz, Nargiza singlimiz. Kechirasizlar, endi prizga vaqtimiz ham qolmayapti, pastamiz ham davrada. Arkadaşlar, pastayı alalım lütfen. Hamda şampanskilarimiz ham tayyor bo'lib tursin. Yavaş yavaş yeter, bırakmıyor ki aşk. Sensiz gönlümden geçtim bana uzaklara. Aşk ile tanımak ne, böyle özlemek mi? Bu bir zor. Bunu dönemek mi? Anlaşılmıyor. Sessiz olsa gece, düşünmeyi duyuyor. Sizlar uchun atalgan nikoh uzuklari keltirildi davramizga. Nuring oshnasiga priz degandek, Xudoyor, Bahrom ukalarimizga prizlar bor. Qani keling-ko'lar, nikoh uzuklari sizlar uchun davramizda. Ulug'bek, Xudoyar, Alisher. Meni yonimga kelib mana shu prizlaringizni olib ketdingizlar. 1 minut. Degancha bitta so'z bo'lsin. Bahrom, Behruz, Ulug'bek, Xudoyar, Alisher. Chaqqonroq kelingizlar. Davrada bor bo'lsa kelsin shu yigitlar. Bahrom, Behruz, Ulug'bek, Xudoyar, Alisher. Bormi davramizda shu yigitlar? Ey barakalloh. Endi aziz do'stlar, o'rtani kengroq olamiz. Birinchi vals kelin kuyovlarimiz uchun, ikkinchi valsga istak bildirgan mehmonlarimizni taklif qilamiz. Marhamat. نسيني العالم، دوبني حبيبي وسيبني اقول احلى كلام. لو الف الدنيا، لو الف العالم، مش ممكن زي غرامك انت الاقي غرام. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، لو خدني ودوب في هوايا، تعال نعيش اجمل ايام. لو اقولك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، لو خدني ودوب في هوايا، تعال نعيش أجمل أيام. كان أجمل يوم في حياتي يوم ما قابلتك يا حياتي، ما قدرتش أتحمل من غير ما أفكر لحظة، لقيتني بدوب في هواك. خدتني من كل الناس، عشت في أجمل إحساس، ونسيت يا حبيبي الدنيا معاك. لو اقولك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. قولي خليك ويايا، لو خدني ودوب في هواك، تعالى نعيش. مش ممكن اقدر انا حبيبي، اتمنى العمر يطول وافضل احبك على طول، ده انا ياما حلمت اكون وياك. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هواك، تعال نعيش أجمل أيام. لو أقولك إني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية أنا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هواك، تعال نعيش أجمل أيام. لو أقولك إني بحبك الحب شوية عليك، ثانية أنا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، لو كنت في هوايا، بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية أنا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. خليك وياي دوبني ودوب في هواك، تعالى نعيش أجمل أيام. Yaşlarımız bahtı olsun. Şimdiki varsımız sevenler ve sevilenler için. Çok güzelsiniz. Şirin canım avara, yürüp sara, erkim yok sanma bir ziyara. Nur oynadığına sırtara, bağladın men ömrüm intizara. Bakanla kara gözleri dumup durun nişanı men, aşığım sevgim gerdenimde taşanı men, bu halıma sen razı ola yürüp yanıp Bakanla kara gözleri dumup durun nişanı men, aşığım sevgim gerdenimde taşanı men, bu halıma sen razı ola yürüp yanıp. Yaşlarımız bahtı olsun. Yaşa. Şimdi dostlarım, Zak Küçükçü'nün şarkılarımızdan devam ediyoruz. Yaşlarımız bahtı olsun, toylarımız devam etsin. Geçip gidersin söyle. Kudretin surde yapma. Bezmlerni surde yapma. Yüreğine bülbüle çayxana, şirin suhbat askiyaga boyxona. Yüreğine bülbüle çayxana, şirin suhbat askiyaga boyxona. Dafsirada bir chaqmash bahona, dafsirada bir chaqmash bahona. Davralarni turida yapon, bazmlarni surida yapon. Davralarni turida yapon, bazmlarni surida yapon. Rahmat akalarimiz, yigitlarimiz, rahmat, rahmat. 50 gramdan sonra devam edeceğiz. Rahmat. Barakalloh, rahmat san'atkorlar, rahmat mana shu davramizni qizdirib o'ynagan yigitlar, qizlar, sog' bo'linglar. Aziz do'stlar, mana to'yimiz judayam, judayam, judayam ajoyib o'tdi desak ham bo'ladi. Ammo bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda azizlar. Shunday ekan, bugun mana Ro'zimurod ukamiz bilan Nargizaxon kelinimizning to'ylarida qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarimizga, operatorlarimiz, Leyla Production studiyasi yigitlariga, Best Royal düğün saloni xodimlariga, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Mana shu ikkala xonadonda ham to'ylar to'yga ulashsin. Ota-onalari ikkala yoshning baxtiga, taxtiga quvonib, nevara, chevara suyib yurish nasib etsin deymizda. Aziz do'stlar, bugungi to'yimizga yakun yasaymiz. Barchalaringiz bilan yana ham to'ylarda, yaxshi kunlarda diydorlashguncha xayrlashib qolamizda. Kelin kuyovlarimizni yor-yor bilan kuzatib qo'yamiz. Yigitlar, hammalaringizga rahmat Zafarjon. Qani yor-yor bilan kelin kuyovlarni kuzatib qo'yamiz.